25 iyun kuni Yevropa chempionatining D va C guruhlarida ham 3-tur o'yinlari o'tkazildi. Rangnik Fransiya va Niderlandiya bor guruhda 1-o'rinni oldi. Avstraliya hozirdan turnir kashfiyoti deyish mumkin. Inglizlar muxlislar tomonidan yana bir bor xushtakbozlikka erishgan bo'lsa-da, o'zi uchun kerakli natijaga erishmoqda. O'yindan oldin Fransiya lagerida yaxshi yangilik tarqaldi. Kylian Mbappe boshlang'ich tarkibdan o'rin olgandi. Uch ranglilar sardori 2-turni burnidagi jarohat tufayli o'tkazib yuborgandi. 1-bo'limda raqiblarga asosiy xavfni aynan u tug'dirdi. Forward bir necha xavfli vaziyatlarni yo'qqa chiqardi. Bunda yakuniy o'yinda darvozada Shensning o'rniga turgan polyaklar darvozaboni Lukash Skorupskiyning ham xizmatlari katta. Tanaffusdan keyin Kylian Barber Baloniya darvozabonini dog'da qoldirdi. 56 daqiqada u Usmon Dembele tomonidan ishlangan penaltini sovuqqonlik bilan ijro etdi. Mbappe shu tariqa o'zi uchun tarixiy golni urdi. Bu uning Yevropa chempionatlaridagi ilk goli. Bungacha fransuz o'yinlarida jami 22 zarba bergan, ammo raqiblar darvozalarga yo'l topolmagandi. Uning goldan keyin fransuzlar bosimni kamaytirishdi. Polyaklar ham maydonning ikkinchi qismiga ko'proq o'ta boshlashdi. Jamoaning shunday hujumlaridan biri yana bir 11 metrlik jarima zarbasiga olib keldi. Upamecano raqib oyog'iga zarba berdi va yo'q joydan jamoasiga noqulaylik tug'dirdi. Robert Lewandowski penaltini 2-urinishda to'g'ri ijro etdi. 1-zarbani Menyan to'sishga erishgandi, ammo Fransiya darvozaboni darvoza chizig'ini zarba yo'llanishidan oldinroq tark etgani ma'lum bo'ldi. 2-urinishda u Robertning zarbasiga yeta olmadi. Fransuzlar g'alabani qaytarish uchun oldinga tashlanishdi, ammo muvaffaqiyatga erisha olishmadi. Yakunda Didier Deschamps jamoasi guruhni 2-o'rin va ko'plab savollar bilan yakunladi. Polsha esa o'tgan o'yindayoq nimchorak finalga chiqish imkoniyatini yo'qotgandi. Katta ehtimol bilan bu Turkiya Gurjiston o'yini bilan bir qatorda turnirning eng shiddatli bahsi bo'ldi. 1-bo'limda birgina gol urilgandi. Darvozani adashtirib yuborgan Malin chiroyli avtogol muallifi bo'ldi. Bu turnirdagi 7-si. Shundan keyin hisobda quvlashmachoq boshlandi. Niderlandiya o'yin davomida 2 bor hisobni tenglashtirdi, ammo 80-daqiqada Marcel Zabitzer urgan golga javob qaytara olmadi. Niderlandlar 4 ochko bilan qolib, play-offga faqat 3-o'rindan chiqdi. Avstriya esa sensatsion g'alabadan keyin D guruhida 1-o'rinni egalladi. Fransuzlardan uchralgan alamli mag'lubiyatdan keyin avstraliyaliklar 2 ta yorqin g'alabaga erishib, bu safargi turnirga katta maqsadlar bilan kelganini namoyish etdi. Serblar yana nursiz o'yin ko'rsatishdi. 1-bo'limda birgina zarba va u ham darvoza sohasiga to'g'ri bormadi. Yevrodagi 3 o'yin davomida jamoa 1-bo'limlarda jami 2 ta zarba yo'llagan. Daniyaliklarga qarshi o'yinda g'alaba suv va havodek zarurligi ham jamoani oldinga boshlay olmadi. Daniyaliklarni esa durang ham qoniqtirardi. Sloveniya Angliya bilan o'yinda yutqazsa, ular C guruhida 2-o'rindan nimchorak finalga chiqishi aniq edi. Serblar yakuniy 25 daqiqalikda 3 hujumchi bilan harakat qildi. Ivan Ilich o'rniga Dushan Vlahovic maydonga tushdi. Ammo urinishlar golga olib kelmadi. Jamoaning yulduzli tarkibi yana bir yirik turnirda muvaffaqiyatsiz ishtirok etib, guruhda so'nggi o'rinni oldi. Daniya esa o'z maqsadiga erishdi. Angliya va Sloveniya uchrashuvi yanada zerikarli kechdi. 1-bo'limda Garet Southgate shogirdlari amalda Jan Oblakka tashvish tug'dirishmadi. Qaysidir pallada sloveniyaliklar zarbalari bo'yicha uch sherlardan ustunlik ham qilishdi. 20-daqiqada Foden chap qanotda to'pni qabul qilib olib, jarima maydoni markazida bo'sh turgan Sakani to'plan ta'minladi va darvoza ishg'ol etildi. Ammo Manchester City futbolchisidagi ofsayd tufayli bu gol bekor qilindi. O'yinda e'tiborga arzigulik yana bir voqea. Palmerning uzoq kutilgan debyuti bo'ldi. APLda o'tgan mavsumning eng yaxshi yosh futbolchisi bo'lgan yarim himoyachi nihoyat Southgate'da o'yin vaqtiga ega bo'ldi. Cole 71-daqiqada maydonga tushdi va o'yinni kuchaytirdi. Qo'shimcha daqiqalarda esa jarima maydoni chizig'i atrofida to'pga bir teginishda xavfli zarba ham berdi, ammo Oblak bu kecha ishonchli harakat qildi. Jordan Pickford ham gol o'tkazmadi. U Angliya milliy jamoasining yirik turnirlarda eng ko'p quruq o'yin o'tkazish bo'yicha rekordchisiga aylandi. Inglizlarning boshqa futbolchilari ham xafa emas. Nima bo'lgan ham jamoa nimchorak finalga 1-o'rin bilan chiqdi va play-offdagi qiyin yo'ldan qochib qoldi va Ispaniya, Germaniya, Portugaliya va Fransiya kabi favoritlar bilan finalgacha uchrashmaydi. Sloveniyaliklar ham mamnun. Ular o'z tarixida ilk bor Yevropa chempionati play-offida o'ynaydi. Jamoa 3 ochko bilan keyingi bosqichga yo'l oldi, ammo Daniya bilan ochkolar soni teng va to'plar nisbati bir xil.
o'zaro o'yinda durang qayd etilgan bo'lsa-da, 3-o'rinda joylashdi. Jamoada sariq kartochkalar soni ko'proqligi pand berdi. Umuman olganda, S guruhida qurg'oqchilik kuzatildi va bunda birgina Angliya aybdor emas. 6 ta o'yindan 5-tasida durang, Yevro tarixida bir kvartetda buncha ko'p durang hali kuzatilmagandi. Bu jamoalar jami 7 ta gol urishdi. Bu turnir antirekordidir.